Qur'on tilovati deyilganda Qur'oni Karimning harflarini joyidan chiqarib, tajvid qoidasiga binoan shoshmasdan yaxshilab tilovat qilish tushuniladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning o'zida Qur'onning tilovatiga 76 ta oyatni bag'ishlagan. 76 ta oyatda Qur'on tilovati haqida ma'lumotlar keladi. Qur'on tilovati ulug' narsa ekanligi, tilovat qilgan insonlarning maqomi yuksal bo'lishi, qalblari pok bo'lishi, ruhlari tetik bo'lishi, iymonlari ziyoda bo'lishi kabi ko'pgina ma'lumotlar keladi. Jumladan Alloh taolo marhamat qilib aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Allazina yaqluna kitoballohi va aqomus solata وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَنْبُورَ Allohning kitobini tilovat qiladiganlar, namozni qoyim qiladiganlar, biz ularga rizq berib qilib bergan narsalarimizdan maxfiy va oshkora ravishda nafaqa xayri ihson qiladiganlarni kasodga uchramaydigan tijoratdan umidlari bor deydi. Demak, banda bu dunyo, oxiratda kasodga uchramaydigan, yaxshi bir rivoj topadigan ishni xohlaydigan bo'lsa, Qur'on tilovat qilsin, namoz o'qisin, Alloh bergan mol-u dunyodan maxfiy va oshkor ravishda nafaqa qilsin. Ana shu uch sifatni avvalida, birinchi o'rinda Qur'on tilovati kelishi ham bejiz emas. Shunga o'xshagan oyatlar qator-qator keladilar. Kelgan oyatlardan, hadislardan hukm chiqargan ulamolarimiz aytadilarki, har bir mu'min musulmon uchun surai Fotihani yana bir surani yodlash farzu ayindir. Ya'ni mu'minni boshiga, har kishini boshiga farz. Kim shu ishni qilmasa, farzi ayinni tark qilgan bo'ladi. Chunki namoz o'qishga kerak. Alhamdu, surai Fotiha kerak, yana bitta Zamsura kerak. Ana shuni tajvidi bilan, qoidasi bilan mu'min musulmon banda o'rganishi farzi ayindir. Ya'ni har bir shaxsni boshiga farzdir. Ortiqcha yoddan boraverish har bir harfiga savob va savobi 10 marta ko'paytirilib, rivojlanib ketaveradi. Yodlagan harfi, so'zi, oyati, surasini miqdoriga qarab mu'minning, musulmonning obro'si ortib boraveradi. Mu'min musulmonlar ichida eng yaxshisi kim degan savol beriladigan bo'lsa-yu, Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan bu savolga javob izlanadigan bo'lsa, "Xayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu" degan hadisni topiladi. Ey mu'minlar, sizni eng yaxshingiz Qur'onni o'rgatgan yoki o'rgatganingizdir. Kim o Qur'on o'rganayotgan bo'lsa, tilovatini, ahkomini o'rganayotgan bo'lsa, ta'lim olayotgan bo'lsa, mu'minlarning eng yaxshisi o'sha ekan. Undan yaxshisi bo'ladigan bo'lsa, unga o'rgatayotgan domlasi ustozi bo'lar ekan xolos. Xayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu. Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni ta'lim olgan va undan ta'lim berganlaringizdir, deydilar Payg'ambar alayhissalotu vassalom.